Uydurdim. Siz kirib o'sha qotil klounlarni yana chaqirib ko'r. Video boshlanishidan oldin man sizlarga Hammaga assalomu alaykum, bolalar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Sizlar bilan Asli Gaming YouTube kanali. Bolalar, bitta gap aytmoqchi edim. Shu videom sizlarga chiqsa, like va obuna, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Kommentariyaga omad so'zini ham yozinglar. Qaniydi oldingi holatimga qaytganimda 30 ga obunachi bor edi, 3 ta strayk yegan, yeb, keyin YouTube kanalim o'chib ketadi, bolalar, o'sha payt. Qani bo'lmasam, sizlar aktiv bo'lib turinglar, iltimos, chunki agar bu video rekka chiqsa, like va obuna bo'lsanglar, boshqa odamlarga ham tavsiya beradi-da, bolalar. Shuning uchun videoga tirs deb like bosasizlar va obuna bo'lasizlar. Bo'ldi. Hozir 720 ta obunachimiz bor. Agar mana shu video 100 ta like yig'sa, nima desa bo'ladi? Telegram kanalimizda bitta konkurs qilamiz va uni g'olibini ham aniqlaymiz. Hammaga xayr, bolalar. Sizlar bilan Asilbek Gaming.